Insonning ishonchini qozonish oson emasligini hammamiz yaxshi bilamiz. Ammo navbatdagi lavhamizda hikoya qilmoqchi bo'lgan voqeamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni odamlar ishonchiga tezda kirib, aql bovor qilmas yolg'onlari bilan fuqarolarni tushuntirib kelgan. Qing'ir rejasi ortidan hatto o'zini prezident administratsiyasi xodimiga chiqargan. Aslida esa hech qayerda bir tayinli ishi yo'q shaxs avval ham firibgarligi uchun naqd 4 marotaba sudlangan. Batafsil hozirgi lavhamizda. So'nggi vaqtlarda firibgarlik bilan bog'liq holatlar tez-tez uchramoqda. Birovlarni aldab pulni olishni odat qilgan kimsalar turli nayranglar bilan hatto yuqori lavozimdagi mansabdor shaxslarning nomini sotib bo'lsa-da, o'z maqsadlariga yetishga urinadilar. Jumladan, joriy yilning mart oyida Toshkent shahridagi xususiy klinikalardan birining rahbariga noma'lum kimsa qo'ng'iroq qilib, o'zini prezident administratsiyasida yuqori lavozimda ishlovchi shaxs sifatida tanishtiradi va uning qabuliga bir ona bolani yuborayotganligini, zudlik bilan tibbiy muolaja ko'rsatish kerakligini ta'kidlaydi. Firibgar shu darajada ishonch bilan gapiradiki, klinika rahbari uning rasmiy ohangdagi muomalasidan hech bir shubhaga bormasdan qabuliga kelgan ayolning bolasini tekshiruvlardan o'tkazadi. Natijada bolaning burundagi o'simtani jarrohlik yo'li bilan olib tashlash zarurligi ayon bo'ladi. Garchi bunday operatsiya o'zining shifoxonasida amalga oshirilmasa-da, 7,5 million so'm sarflab boshqa klinikada bu topshiriqni bajaradi. Oradan bir oz muddat o'tib, firibgar klinika rahbariga yana qo'ng'iroq qiladi va ko'rsatgan xizmati uchun minnatdorlik bildirib, endi unga yaxshilik qilmoqchi ekanligini aytadi. Ya'ni Toshkent shahridagi ko'p qavatli uylarda egasiz deb topilgan 11 ta xonadon borligini, ularning har birini 10 ming AQSh dollardan jami 110 ming AQSh dollariga olib berishini bildiradi. Uning gaplariga ishongan klinika rahbari arzon narxda taklif qilingan uylarni olishga rozi bo'ladi va firibgar yuborgan odamga 10 ming AQSh dollarini dastlabki to'lov sifatida beradi. Joriy yilning iyul oyiga kelib esa u yana qo'ng'iroq qiladi va go'yoki shahar hokimining 11 ta xonadonga egalik huquqini beruvchi qarori chiqqanligini va buning uchun dastlab 50 ming AQSh dollari berishini, qolgan qismini esa ish to'liq bitgandan keyin berish kerakligini aytadi. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida firibgarning nomidan kelgan uning turmush o'rtog'i va hamtovog'i xususiy klinika rahbaridan 50 ming AQSh dollarini olayotgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Keyinroq tezkor tadbir davom ettirilib, Toshkent shahridagi vaqtinchalik yashash manzilida firibgarning o'zi Baydullayev Xurshid Upakulovich ham qo'lga olindi. Buni qarangki, Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumanida istiqomat qiluvchi, hech qayerda ishlamaydigan ushbu shaxsning bu xatti-harakati birinchisi emas. Aniqlanishicha, u avval Janubiy Koreya davlatiga ishlash uchun yuboraman, respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kiritib qo'yaman deya fuqarolarni aldab kelgan va Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik bilan ayblanib, bir emas, ikki emas, uch emas, to'rt marotaba sudlangan shaxs hisoblanadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari doirasida undan jabr ko'rgan boshqa fuqarolarni aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda.